Akalar, mana unisi yangilik, mana unisi. Aka, bu qanaqasidan bu? Chigitni 50% deydi aka. 50. Mana 50% chigit, 50% muxurka aka. Mag'zi deydimi mana shu? Mana unisi, mana muxurkasi aka, mag'izli sal sal, mana qarang. Mana akalar. Bu 50. qanaqa mollarga bo'ladi aka? Mol, qo'y? Farqi yo'q aka. Echki. Hammasiga? Mol, qo'y, yo'q, bezabkasi. Ko'ringlar akalar. Go'zalini. Bag'da sizdan ha bular? Mana shu. Vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка qilib beriladi. Beriladi. Chiroyli qilib aka, chigiti ham kuymagan aka. Birinchi sort chigit aka, chigiti ham. Narxi nechi pul aka buni? Ha, aka, tonna 3200 so'mdan qilib beramiz. 3200 Ha, so'mdan. Vodiy bo'ylab 1 tonnaga доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab 1 tonnaga Vodiy доставка qilib beriladi. 3200 so'mdan. Bular uchalasi ham bir xil Har aka. xil aka, mashinada ham bor. Nomerni ayting aka. 93lik. 93lik. 493. 493. 64 64. 64 64. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana so'raysizlar akalar. Zo'ridan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. 1 tonnagacha vodiy bo'ylab доставка qilib beriladi.